Eng erkatoy qizingiz kim? Eng arazchi qizingiz kim? Bunaqa qizim yo'q. Eng ko'p o'qiydigan qizingiz? Aldaysan, Sardor. Eng xushchaqchaq qizingiz kim? Hammasi весёл. Mazzami sizlarga, mazzami? Eng qitimir qizingiz kim? Eng шустрый qizingiz qaysi? Men olamdagi sakkizinchi mo'jizamanda. Eng mehribon qizingiz qaysi? Ikkalasi ham. Ko'p ovqat yeydigan qizingiz qaysi? Faqat go'sht yemaydi mana. Eng ko'p gapiradigan qizingiz qaysi? Ha, blogerda. Eng ko'p uxlaydigan qizingiz qaysi? Eng транжира qizingiz qaysi? Bu yerda bitta транжира. Tejamkor qizingiz qaysi? O'rta, o'rta, o'rta. Ko'p pul ishlatadigan qizingiz qaysi? Chet ellarga boradigan kim? Otasini erka qizi kim? Ikkalasi ham.